Ozizlarim, meni bitta uringlar, miyam ishlamayapti hozir. Azizlarim, meni tabriklasanglar bo'ladi va nihoyat men shtativ oldim. O'zimni kuchim bilan tunu kun mehnat qilib, harakatda barakat deyishganiday, mana shtativli bo'ldi. Такой мощный, такой, borib прям такой da. Bo'yi 182, bo'ying nechi edi? Ha, bilamizda bo'yini. Bu sizlarga boru, хуйня муйня emas. Bu профессиональный shtativ. Jemari. Bu katta bo'lmaydimi boshqa? Ну пиздец, azizlarim. What? Ifloslar, pulimni qaytarib beringlar. Проебались. Ikkinchi xaridimni ko'rsataman. Turib turinglar. Va nihoyat сушилка sotib oldim. Bu oyimni ishtonlarini yuvib qo'ygandim. Shemshagim yerga tekkuncha xizmatlarni qilib yotibman 3 kundan beri oyim kelganlar. Qalay, azizlarim, xaridlarim yoqdimi sizga? Yoqqan bo'lsa, like, подписка и bittadan пиписка.